Assalomu alaykum Surxon Sport kanalining ashaddiy muxlislari. Do'stlar, 2022-yilning eng chiroyli brosoklarini sizlarga adilni video qilyapman. Qo'ldan kelgancha juda ko'plab muxlislarimizdan mana shu talablar tushganda, shu talablarga binoan brosoklarni adilni video qildim. Zohid polvonning, Muhsin polvonning, hamma polvonlarning brosoklarini adilni video qilib yig'ib chiqdim. Sekinlashtirilgan kadrlarda do'stlar. Do'stlar, yana bitta taklif, Telegram raqamimiz bor, murojaat qiladigan bo'lsalaringiz, ko'pkari kurash video qilish kerak bo'lsa, mana Telegram raqamimizga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Reklama beruvchilar ham mana shunga murojaat qilishlaringiz mumkin. Marhamat, unda biz videoni boshladik, tomosha qilamiz. Dahshat brosok bo'ldi, dahshat. Otasiga rahmat. Polon ikkalasiga qarang. Ziyo polvon g'alaba qozondi. Ziyo polvon g'alaba qozondi. Uzunni origa. Hoji polvon bosdi. Halol. Hoji yolg'onni oyog'ingga o'xshatib shunday qilaversin. Bir kilo 500 metr olgan. Bir kilo 500 metr olgan. Şer kuraş, şer götürer. Hacı Ekber Polvon galiba. Uşladı, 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 bastım lan. Uşladı, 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 bastım lan. Jasir polvon g'alaba qozondi. Osh bo'lsin. O'zbekiston g'alaba. Malades Sardar polvon. Deb turinglar. To'y degan shuni xohlagan. Xalq bir halol deb o'zi aytsa bir g'alabalar. Sardar polvon chiroyli g'alaba qildi. Bitta ho'kiz Miraldi nomidan qo'yilgan edi. To'ydorni nomidan ham 500 ming so'm qo'shib bering. Bitta qarsak chalik. Rahmat. Juda chiroyli g'alaba qildi. Denovda hech kim qilgani yo'q. Denovda hech kim qilgani yo'q. Oo,
Shohob Shohruh polvon g'alaba qozondi. Rahmat otasiga rahmat polvonning. Rahmat, yaxshi. Juda chiroyli uslub. Shohruh polvon tabriklaymiz. Rahmat. Sizlar salom. Sizlar salom. Maladez. Ale, Shohob otasi kutgan damla. Ale, Sardarning birisi qing ekan Zakir aka. 10 noktası yetip geliyordu dostlar. Sher Muhammad Jangriyev halol bosdi. Halol qaysi halol? Halol. Halol. Nafas rozi. Xohlagancha zot qo'yaman deydi. Zot qo'yaman deydi. Halol ordu zaf bo'ldi. Agar halol bo'lsa qaysaq chalamiz. Aka chiqmaydi oraga, gap yo'q. Halol. Qashqalar yerda qaysaq chalinglar. Qovoqlar yetibdi zaf bo'lon zotining. Halol. Otaga kerak mo zaf bo'lon. Zotini bering, malades. Samjon bilan Norqi Sher Muhammaddan 1. Sher Muhammaddan 1. Halol, halol. Zot polvonga bir qarsak bo'lsin. Zotini to'liq bering. Halol, halol. Mo'tirlar mana. Sher Muhammad to'liq g'alaba qozondi. Rahmat. Ha, ha.
Eşan bak kaç turda? Ziyor var. Ya kaç tane? Bir önce ziyor yok. Eşan bak boru var. Görün mü kamera? Eşan bak ne diyor bu? Şer Muhammed Polon halol etdi. Endi shoshmanglar. Ya, endi shoshmanglar. Kurashda bir boshqacha ish qilamiz endi bugun. Xudo taqdir qilgan bo'lsa, endi vaqti o'tgan polvonlar, endi holiga qarab ish qilgan. Erta meram ish bermay qolsam, hech kim chaqirmaydi davraga. Odil polvon, birovni kuydirish bunaqasi bo'lmaydi. Mana uni zotini to'liq bering. To'liq bering. Mana shu ishni qilinglar. Rahmat. Odilam o'z vaqtida zo'r bo'lgan, lekin yurak turaveradi, lekin mador ketadi. Mador ketadi. Qarilikni boshlanishi, lekin bizga Xudoy taolo eng ulug' ne'matni bergan. U nima bilasizlar? U aql ne'mati. Aqlni ishlatsak biz beobro bo'lib qolmaymiz. Shuning uchun aqlni ishlatish kerak. Ahvolinga qarab ish qilgan, buyuk pensiya plani juda katta kelgan. Polvonlar diqqatiga. Tayyorgarlik ko'p. Ikkinchi etap chiqib keladi. Olish. Qo'jamulka borasiz. Umuman zerikarli qilib taylagan polvonlar diqqatiga. Bo'ldi endi bir ana uni zaldi olgin, bir 10 ta bachani olgin. Yaxshi pul beryapti trenerlikka. Ha, bitta chempion chiqar, bir 4 ta bachani olishtirasan, bo'ldi. U qatti gap emas bu. Mana shu ishni qilishimiz kerak. Zohid bostingmi? Bosdi. Bo'ldi.